assalomu alaykum chimyon kanalining aziz obunachilari uzoq yaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar barchalaringizga xayrli kun tilab biz farg'ona viloyati farg'ona tumani xong'iz qishlog'idan videolarimizni boshladik xo'jalikdan bu yerda rossiyadan kelgan novvoslar bor ekan nechta sigir bor 8 ta sotiladigan sigir qolgani nechta novvos ne o'n beshta ovoz bor ekan shularni e'tiborlaringga havola qilamiz videolarimiz yoqsa layk like, yoqmasa dizlayk bosing savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiring kanalimizga mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying shunda siz biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz birodarlar hammasi sotiladi mana shu yerda shularni birma bir ko'rsatib kiloga yoki tuyoqqaligini aytib beraman telefon raqamlarini sallohaga qo'yib qo'yaman telefon qilaverasizlar hurmatli obunachilar <laughs> boya aytish esimdan chiqib qolibdi shu o'n beshtana olai hammasi pichma ekan pichilgan ekan juma kuni keldi juma kuni keldi deyishyapti mana eng kami to'rt <laughs> yuz sakkiz kilo chiqibdi mana shu ichkarida qaysinisidir <laughs> qaysinisiligini bilishmayapti eng kichkinasi to'rt <laughs> yuz sakkiz kilo ekan bular tortishibdi beshtasi ikki tonna y ikki yuzi nechi kilo chiqibdi beshtasi xullas shunaqa kiloga bo'ylari bir metru o'n besh bir metr yigirma santimetr bir metr o'ttiz santimetr bir metr qirq santimetrliklari ham bor tuyoqqa kelishiladimi yo kilogami kiloga kiloga kilo sotiladi tuyaqqa mas mana bir boshdan ko'rsatib ketaveraman mana shoxdorlari bor yuvvosha mana u ham katta ekan mana shu ham bir besh yuz kilo chiqadi shu ham kattasi nechi kilo chiqqan dedingiz 540. yuzqirq kattasi 540 yuz kilo chiqqan ekan mana 540 yuz kilo mana bular rosaa tish buzgana bular <laughs> buzgan bo'lsa kerak yoshlari kattaga o'xshayapti jasad kattaku mana mau ham katta ekan shoxdor navoslar. rossiyadan qirg'izistonga qirg'izistondan o'zbekistonga o'tgan a quloqlarida belkalari turibdi bittasi rossiyaniki bittasi qirg'izistonniki ekan qozog'iston emasaana yetmish yigirma bir beri tomonida rossiyaniki sinib ketgan sindirib yuborganlaring o'ng qulog'idagi mana hammasida ikko qulog'ida ham o'ng qulog'ida ham chap qulog'ida ham belkalari bor ekan novoslar rosa yeydigan yeb ichishiga garantiya <laughs> ozg'in rosa yemlashga tayyor buniqahaligi shat nima nimamasda e, yemdi bersangiz o'zgaradi degan darajada hozir bo'ylari baland mana shu 1.35 o'ttiz chiqsa kerak nechchi bo'yis? sizni bo'yis. 1.70. 1.70. 1.35 shunaqa chiqadi mana manu o'najin ekana bularao'najinga o'xshab qoldi kallasida mana bu ham vos mana mana ular mana bug'azi nechchi pul bu <laughs> bu ham bir hozir narx aytib qo'yinglar bunga nechinchisiga <laughs> bu g'az ikkinchisiga <laughs> bu g'az nechta sut bergan yem xashak yaxshi ha rossiyada yem <laughs> hashak yaxshi o'ha yda s tushov bormi yo'qmi yuvvosha hech qaysinisida yo'qmi bu ham bo'g'azmi bo bu to'rt <laughs> oylik bag'o bu nechi o yaqinda tug'ar <laughs> ekan o'n o'n besh kunda tug'adi 15 million kami bora buni qimmat aytayapsiz-ku ozgina Yo'q, <laughs> qimmat kelganmi Qimmat zoti nima buni zoti bu sigirni o'sha daftarga yozilmabdimi <laughs> buni zoti estonmekan xullas shunaqa 15 million kami bor kamini kelishasiz buchi bu bunga qancha narx aytasizlar bu ozg'inroq uch oylik bo'g'asiz a uch to'rt oylikdan bog'asiz mana jasad kattalari ham bor ekan mana manamanga qarangda bu bularga arzonroq aytar tikan narxda bular kelib ko'rishadia bu ham rossiyadan kelganmi ola ham a ukrainskiy черный пиос turmikana bu necha oylik boa yaqinda tug'adimi birroyodi biror oy qoldi a bunga qancha narx aytasiz ayting shuni narxini aytinglar bittasini narxini aytinglar kelishiladi demasdan bittasini narxini ayting manlar arzonroq qilib berasizlar a xullas birodarlar navaslar kiloga kiloga sotilar ekan Tuyoqqa kelishilmaydi tuyoqqa kelishtiringlar kiloga berilar ekan bular kelishilar ekan bularga narx xaridor kelganda alohida alohida narx aytz deyishyapti hammasi bo'g'oz 1 ta. 2 3 4 ta 5 ta 6 ta 7 ta 8 ta sigir bo'g'oz ekan mana shu yerda 3 oylikdan 8,5 yarim oylik to'qqiz oylikkador bularna narxini aytishmadi bitta qizilda 15 besh million deyishdi işte, qolganini kelishiladi xullas navoslarda kilosi nechi puldan o'ttiz beshming kai o'ttiz besh ming kami bor qizil mana ozg'in navoslar, unaqa semiz bas. rosa yidigan. tishini ko'rsatmaysiza <laughs> tish buzganmi yo'qmi <laughs> bilmadikda ko'rsata <laughs> olasizmi bratasini tisini larni yoshini tishini ko'rsatasizmi yo mana eng kattasini tishini ko'rsatasizmi mana jasadi kattanimanamana ikki tish ekan xullas 2 yashardan o'tgandansiza ikki yashar shuni yon yelida mana shu boshida belи galovlar sal nimaraq bo'lsa kerak qorong'i ko'rinib qolyapti bu bu yoq'dan ko'rsatasam qorang'i ko'rinib qoladi mana selosi berishyapti selosni qanchadan oldilaring selosniybir yarim million yaguvar bir yarim million makkasi yo'q ekan chida bir yarim milliondan olishibdi restini mana белий голов tishi to'rtta ekan mana birodarlar uch yoshar yo ya <laughs> to'rt yoshar bo'ladi a bunisi ekitish ekan mana bunisi ekitish bunisi to'rtish endi shunaqa kichik ekitish ekan kattalari to'rtishdan uchtaish ana shunaqa ekanda xullas cha qorong'i ko'rinib qolyapti orqasidan ko'rsatib gapiraman qolganini molxonani e, manatini keng hasha solib bemalol arava yetalab yurish uchunj chiroyli qilib devorlarga chiroqlar o'rnatib qo'yishibdi mana yog'ochlardan ha trubalardan уголнiklardan chiroyli qilib molxona qilishibdi nechtaga nechta sig'adi bu yerga mana shu yerga nechta sig'adi o'ttiz oltita sig'ar ekan chiroyli qilib devorini paxtadan qilib qo'yishibdi hurmatli obunachilar shular navvoslar telefon raqamlarini aytyapman to'qson birlikbir yuz o'ttiz nol nol o'n yetti nol nol o'n yetti ikkinchisi to'qsonlikt <Güls> ikki yuz o'ttiz ikkiimaolti yigirma olti nol nol telefon qilaverasizlar a telefon qilishadi xudo xohlasa mana ko'rsatib qo'yyapman yana bir boshqatdan kelinglar assalomu alaykum aka yo sementalmi ho'p bo'ladi rossiyadan kelgan beligalov mana shu ikkalasi beligalov qulog'i kichkinaku qulog'i qirqilgan ekan o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling unutmang biz yana uchrashamiz telefon qilib turinglar telefon qilinglar navoslar o'ttiz besh mingdan kami bor ekan kamini kelishasizlar navoslar rosa emlaydigan olgan odam yemlasa zo'r ketadi shular zakonni o'zgarib qoladi xudo xohlasa <coughs> semiz emasda salomat bo'ling